Bizlerin barçalarımız bugünkü konuda elhamdülillah juda ko'pchilik ayolu erkak yoshu qari roza olishlikni, roza tutishlikni ixtiyor qilgan Alloh taoloni fazl va barakoti bo'lsin inshaalloh. Ramazonda ko'pchiligimiz bugungi kundan boshlab tayyorgarligimizni ko'raveraylik. Chunki Ramazon oyi ulug' oy. Ramazon oyi taqvo oyi. Ramazon oyi tasavvuf oyi. Ramazon oyi poklanishlik oyi. Ramazon oyida bugundan tayyorgarlikni boshlang, birodar. Chunki Ramazon oyining fazilatini biz bilganimizda edi, butun umr duo qilib so'rardikki, ya Robbi, yilimizni hammasini Ramazon qildi. Chunki sahobalar Ramazondan 6 oy oldin Ramazonga tayyorgarlik qilardilar. Ramazon kirib kelishligidan 6 oy oldin Ramazonga tayyorgarlik qilardilar. Va Ramazon o'tganidan keyin taqriban 6 oy Ramazonni firoqida yig'lardilar. Ramazon endi o'tib ketdi, hech narsa qila olmadik deb yig'lardilar. Shuning uchun bizga Ramazon yaqinlashib kelmoqda. Ramazon darvozalarimizni taqillatmoqda. Ramazonga tayyorgarlik ko'ring azizim. Bugungi kunda biz Ramazonga tayyorgarlik deganda alhamdulillah bugundan boshlab saharlik va iftorlikka bosib-bosib bozorlik qilishlik, qorin g'ami yoki o'sha kunida biz 16, 14, 12 soat davomida biz usiz ro'zador bo'lamiz, yaxshilab yeb ichib olishligimiz kerak degan emas bu. Ramazon oyi taqvo oyi. Ramazon oyi fazilat oyi. Biz tayyorgarlik ko'ring deyotgan narsa bozorlik qiling, yoki yangi kiyim oling, yoki dunyoviy narsalarga tayyorgarlik ko'ring emas. Joyi kelganda u narsalar ham kerak, lekin biz urg'u berib aytayotgan narsa taqvo. Biz usiz inshaalloh bir oy davomida taroveh namozlarida Mahmud As'ad Jo'shon hazratlarining kitoblarini Ramazon va taqvo degan kitoblarini onlayn va inshaalloh bugungi kundagi internet tarmoqlarda, ijtimoiy tarmoqlarda mana shu hazratning shayxining kitoblarini inshaalloh tarjimasini biz usiz o'rganib chiqamiz. Bir oy davomida darsliklarimiz shundan iborat bo'ladi va Alloh taoloning o'zi Ramazon va taqvo. Mana shu oyda biz usiz qanday taqvo qilishligimiz kerak? Biz usiz Ramazon oyida nimalarga e'tibor berishligimiz kerak? Toyinki Ramazonga tayyorgarlik degani biz usizga ko'pchiligimizga odat bo'lib qolgan narsa bor. Ramazondan bir kun oldin baliq yeyishimiz kerak. Nima uchun? Baliq halol luqma. Xo'p, unda biz har kuni tanovul qilayotgan luqmalar unda harom. Ramazondan oldin aynan baliq iste'mol qiling, luqmi halol bo'ladi, og'iz halol bo'ladi degan joy yo'q. Bugungi kunda biz bir narsalarga ergashyapmizki, u narsalar na dinimiz talabi, na shariatimiz ko'rsatmasi, na bir oddiy bir inson, aqli bor inson o'ylab tafakkur qilib qarasa, na aqlga, na farosatga, na dinga, na shariatga to'g'ri keladi. Shuning uchun bunda ishlarni to'xtating. Ramazondan oldin tayyorgarlik bu taqvo bilan. Ramazondan oldin tayyorgarlik, birodar, ozgina ishlaringizni to'xtating. Shuncha ishladingiz, osmonni sotib olganingiz yo'q, yer qattiq yerni yumshata olganingiz yo'q, boshingizni baland tutganingiz bilan sizni boshingiz osmonlarga yetib kelgan joy yo'q. Ozgina dam oling. Davolaning. Alloh taolodan fazl so'rang. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytadilar, Ramazondagi roza iftorlik va saharlikdan iborat emas. Ramazondagi roza taqvodan. Ramazondagi roza inshaalloh inson go'zal ibodat qilishligidan. Bugungi kunda ko'pchiligimiz roza tutamiz. Ro'zamizning asosiy maqsadi saharlikka nima yeymiz, iftorlikni qayerda qilamiz. Yoki biz roza tutamizda yana eski ishimizni davom ettiramiz. Tijoratchi bo'lsak birovni aldaymiz, yolg'on gapiramiz, va'damizga vafo qilmaymiz, boshqa qanaqangidir shariatga nomuvofiq ishlarni qilib yuraveramiz. Unaqangi roza ochlik va chanqoqlikdan boshqa narsa emas. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam hadisda bizlarga targ'ib qilgan narsa bor. Man soma ramazona imana va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi. Ramazon oyida kim ixlos bilan, kim taqvo bilan,
kim tavba bilen, çin dilden, hakkani rüze tutsa, Allah Ta'ala evvelin, yani şu gün geçe bölgen günahlarını keçirir dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bu Allah'ın vaadesi, Allah Ta'ala günahlarını keçiremem diyordu. Allah Ta'ala günahlarını keçiremem deyip turgen cahide, biz kendi rüze tutuyoruz bugün. Biz özümüzde rüzege, rüze tutuş cereyanı da nimelerini özümüzde ip görüyoruz. Aslında bu Ramazon bayram kılıçlıkka arzıydıgan ay. Ramazon insanını kuvançıya sebep bölüdüken ay. Ramazon bu her bir insan kança kuvansa şunge arzıydıgan ayda. Biz sizinle bugün gamımız karın, gamımız yeyiş, gamımız nimadan başlaştık, yeyiş de nimadan başlaştık. İbadet neymez? Bugünkü kunda biz Ramazon'ga tayyorgarlik degende siz taravihini qanday holatda o'qiysiz? İftorlikda birodar yengilroq ovqat yeng. Nega? Undan keyin 20 rakat taravihda qarib taqriban bir pora ikki varaqdan Qur'on xatm qilinganda bosib-bosib ovqat yegandan keyin biz taravihni to'liq taravihga to'liq qatnasha olmaymiz. Shuni o'ylang. Ungacha qaysidir kasalligimiz bo'lsa hozir davolanib oling. Alloh taolo sizga fazl bersin. Ya'niki ro'zamizni mukammal tutishlikka Alloh taoloni o'zi muvaffaq aylasin. Kelinki tabiiyki biz usiz Ramazonda kasal bo'lib qoldik. Mayli bu issiq tana Alloh taoloni taqdiroti. Nega kuyinyapmiz? Ramazon ro'zasini g'animat biling birodar. Ramazonda qaysidir kunlarda biz kasal bo'lib qoldik. Kasal bo'lib qolganimizdan keyin biz ro'za biz o'zimiz xohlamadik. Ro'zamizni qazosini biz tutib bermoqchimiz. Lekin Ramazonning bir kunlik ro'zasi qolgan oyning 60 kunlik ro'zasi bilan barobar. Fazlini o'ylab qarayapsizmi? Mana Ramazonda bir kun tutgan ro'zamiz qolgan kunning 60 kunlik tutgan ro'zamiz bilan barobar bo'lishligi mumkin yoki yo'q. Shuning uchun kuyinib aytganmiz, Ramazonni g'aflatda o'tkazmang. Ramazonda imkon qadar o'zingizga ehtiyot bo'ling, kasal bo'lmang. Ramazonda mukammal ro'za tuting. Alloh taoloning o'zi sizga yaxshilik bersin. Alloh taoloning o'zi sizga fazl bersin. Ramazonda vaqtingizni tejang, ibodat qiling, zikr ayting, tilovati Qur'onda bardavom bo'ling, xatmi Qur'onlarda bardavom bo'ling. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man qoma Ramazona iymonan va ihtisoban, g'ufira lahu ma taqaddama min zambi." Kim Ramazonning kechqurunlarida Alloh taoloning roziligini istagan holatda tik tursa, ya'ni qiyomul layl qilsa, ya'ni xatmi Qur'onlarga qatnashsa, Alloh taolo uni ham gunohlarini kechiradi. Bizlarning gunohlarimizning kechirilishligiga juda ko'p imkoniyatlar bor bugun. Bugungi kunda mana iftorlik va saharlik masalalari. Iftorlik va saharlik masalalarida biz usiz iftor qilamiz, iftorlik tarqatamiz, kambag'allarga tarqating, boylarga tarqatmang. Imkoniyati yo'qlarga tarqating. İftarlık kılıçlık burada macburi emez. İftarlıklarda dabdaba bozluk umuma şart emez. Ondan göre Türk de boyge emez, ön de kambagalge, kam taminlengen o ilage iftarlık kılıp verin. Allah Ta'ala'nın özü, şunda biz usulge yakşilik verin. Ramazan diyelimiz, Ramazan umumi manada, biz ayet yapımız, iftarlık ve seherlikten ibaret emez. Ramazan degeni, biz usulge ro'za tutishlik, ro'za tutishlik asnosida gunohlarga e'tibor bermaslik masalasi emas. Demak, Ramazonda asosiy ko'zlangan narsa taqvo. Va shu bilan birgalikda Ramazon oyining umumiy maqsadi har bir mu'min banda, erkak, ayol, yosh, qari, balog'atga yetgan har bir inson ro'za tutishligi uning bo'ynida farz. Bu sunnat amal emas. Yoki biror bir mustahab amal emas. Bizlar mana Ramazon oyida roza tutmadik. Roza tutishlikni xohlamadik qaysi birimiz. Yoki roza ishimiz ko'pligi bilan qanaqangidir bahona bilan roza tutmayapmiz. Bu nima? Bu gunoh. Bu bo'ynimizdagi majburiyatlarimizga beparvolik. Roza tutishlik kerak. Kim? Balog'atga yetgan yosh, qari, erkak, ayol hamma men musulmonman degan odam butun hammasi roza tutishligi kerak. Kimlar roza tutmaydi? Shunday insonlar roza tutmaydi. Emizikli ayol, homilador ayol, qari, qari cholki, qariligi mana 90 ga kirib qolgan, endi u yosharmaydi.
Qari, u kishi roza tutmaydi. Va shunday odamlar roza tutmaydiki, doktorga boradi. O'zicha o'ziga tashxis qo'ymaydi. Meni oshqozonim og'riydi, meni oyog'im og'riydi. Men ochlikka chiday olmayman. Men och bo'lsam asabiylashib qolaman deb o'zicha o'zi tashxis chiqarmaydi. Doktorga boradi, doktorga ko'rinadi. Doktor aytsa-ki, sen mana shu yili 30 kun roza tutsang, vafot etasan. Mana shu kasal bo'lib o'lasan desa, mana shu odamga ruxsat roza tutmas. Qolganlarga majburiy. Roza tutish kerak, roza farz. Bu meni gapim emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda ya ayyuhallazina amanu astauzu billah ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sizlarga va sizdan oldingilarga roza farz qilingani kabi sizlarga ham roza farz bo'ldi deyapti Alloh taolo mu'minlarga. Ya ayyuhallazina amanu, ey iymon keltirganlar. Iymon keltirganmizmi? Demak, iymon keltirgan bo'lsak, bizning bo'ynimizda roza farz. Ro'zada bahona yo'q. Undan 5-6 yil oldingi yillarda havo issiq bo'lyapti, men issiqqa chida olmayapmiz derdik. Bugungi kunda hech qanaqangi iymonlilik yo'q. Alloh taoloning o'zi fazl bersin. Biz nafaqat hozirgi ma'ruzada ro'zaning diniy foydalari, oxiratimizga qanaqa foyda ko'rsatishligini aytdik. Bugungi kunda tibbiyot ro'zaga qanchalik manfaat berishlik, qanchalik ro'za insonni vujudi, tanasi uchun, ruhi uchun qanchalik salomatlik va foyda ekanligini kelgusi darslarimizda aytib o'tamiz. Va inshaalloh Shayx Mahmud As'ad Jo'shon rahmatullohi alayhining Ramazon va taqvo kitoblaridan inshaalloh Ramazon darsliklarimizni bugundan boshladik. Inshaalloh siz aziz kuzatuvchilar biz bilan inshaalloh Ramazon oyida bir oy birga bo'lsak, Ramazondagi ro'zalar, insonning taqvosi va Ramazondan ko'zlangan maqsad va inson har bir mu'min Ramazondan qanday chiqishligi kerak, ya'ni qanday tarbiyalanib chiqishligi kerak degan darsliklarimizni inshaalloh 30 kun va 34 kun davomida ulashamiz. Alloh taoloning o'zi eshitganlarimizni o'zlarimizga va barchalarimizga manfaatli bo'lmog'ini Robbimning o'zi hammamizga nasib aylasin. Alloh taoloning o'zi har birlarimizga kelayotgan Ramazon oyida mukammal ro'za tutmoqligimizni va mana shu ro'za uchun Alloh taoloning o'zi har birlarimizga mukammal kuch va quvvat berishligini Alloh taoloning o'zi hammamizga taqdir qilsin. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bir onaxon o'tgan yili ro'zadan oldingi taqriban bir hafta oldin kelib biz bilan maslahat qildilar. O'g'lim, meni oshqozonim bilan buyrakimda kasallik bor. Yoshlari qariroq. Buyragimda kasallik bor va mana shu kasallik meni juda ko'p qiynaydi. Men roza tutsam, tutmasam ham bo'laveradimi? Dedilar. Va biz u kishiga aytdikki, Alloh taolo ro'zani ham dinimizga, ham dunyoyimizga, ham jismimizga, ham ruhimizga, ham aqlimizga, butun badanimizning necha yuzta a'zosi bo'lsa, o'shanga manfaatli qilib qo'ydi va Alloh taolo shuning uchun insonga majburiy qilib qo'ydi. Siz inshaalloh niyat ila, ixlos ila roza tuting, Alloh taolo mana shu aynan sizni qiynayotgan kasallikdan shifo beradi dedik. Va inshaalloh rozaning oxirida u kishi kelib bizlarga chuqur minnatdorchilik bildirib va men roza tutganimdan keyin bu kasalliklar batamom mendan yo'qoldi va doktorni tashxisiga borsam va bu kasalliklar o'zidan o'zi shifo topayotganligi, yo'qolib ketayotganligini va Alloh taolo menga ro'zaning fazlidan shifo berganini aytdilar. Shuning uchun siz o'zingizni ba'zi bir kasalliklaringiz bo'lsa, siz uni bahona qilmang. Bahona qilmang. Doktorga ko'rining, davolaning, Allohga tavakkal qiling, boshini boshlang birodar. Alloh taoloning o'zi yaxshilik beradi. Va shu yerda bir narsani aytib o'tamiz. Ramazonning avvalgi 3 kuni, 4 kuni, kimgadir 5 kuni, kimgadir 1 haftasi og'ir kechadi. Shayton vasvasa qiladi. Yoki sizni fikringizda har xil narsalar keladi. Va siz ro'zaning 1-chi, 2-chi, 3-chi kunida qiynalib qolasiz va undan keyin ro'zani to'xtatasiz. Lekin to'xtatmang. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi kunlarda ba'zi bir qiyinchiliklar bo'lib qolishligi mumkin. Undan keyin qalbiy xotirjamlik, rohat va lazzatni undan keyin sezasiz. Shuning uchun birodar, roza tutishlikni 30 kun niyat qiling. Ba'zi birlar bor,
boshida 3 kun, o'rtasida 3 kun, oxirida 3 kun tutadiganlar bor. Boshida 1 hafta tutib, shundan keyin oxirida yana tutadiganlar bor. Yo'q. Ramazon har bir mu'min insonga 30 kun farz. Ramazon kirdi farz, Ramazon chiqib hayitgacha bizga farz. O'rtada o'zingizni qanaqangidir fikrlaringiz yoki ayollarni kitobidan topgan hukmlaringiz bilan ro'zalaringizni to'xtatmang va buzmang. Ro'zani 30 kun davomida mukammal tuting. Alloh taoloning o'zi har birlarimizga mukammal ro'za tutishlikni, qalbdan ro'zalar tutishlikni Rabbimni o'zi nasib aylasin. Kelgusi darslarimizda inshaalloh biz ro'zani qaysi amallar buzadi, qaysi amallar ro'zamizga nur ustiga alo nur savoblar olib keladi va ro'zani shubhatlari qanday holatda bo'ladi, buni darsligimiz davomida aytib o'tamiz. Va ba'zi savollar, mana bugun ro'za tutishlikni niyat qildik, Ramazonning 2-chi va 3-chi kuni shunday o'rnimizdan tursak, saharlik vaqti o'tib qolgan. Nima qilishimiz kerak? Va bu savollarimizga kelgusi darslarimizda Ramazonning darslarida inshaalloh batafsil tushuntirib o'tamiz. Alloh taoloning o'zi tutilajak ro'zalarimizni Rabbimning o'zi dargohida qabul aylasin inshaalloh.